Assalomu alaykum, sevimli qisqichpaka buchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning dekabr oyi uchun munajimlar bashoratingiz. Mana 2020-yilimiz ham tugayapti va meni sevib tinglaydigan, klass bosadigan va albatta kommentariya yozadigan podpischiklarim sizlarga kattakon rahmat. Sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli mana oilamiz 20 ming bo'ldi. Inshaalloh yaqin orada astrologiya oilamizning a'zosi 600 mingga 1 millionga chiqadi deb niyat qilaman. Demak, oylik horoskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Klass bosishni unutmang. Aziz do'stlarim, avvalambor videolarimni assendent burjingiz bo'yicha ko'ring. Agar assendentingizni bilmasangiz, mening natal karta va assendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Assendent burji bo'yicha horoskoplar to'g'riroq bo'ladi. Agar uni bilmasangiz, unda quyosh burjingiz bo'yicha ko'ravering, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Sevimli qisqichpaka buchlarim, sizni dekabr oyida nimalar kutmoqda bir ko'rib chiqaylik. Dekabr oyi juda ham voqea hodisalarga boy bo'ladi. 30-noyabrdagi oy tutilishi bizga hali 3 oygacha ta'sir qiladi. Hatto 6 oygacha ta'siri bo'ladi. Oy tutilishining sizga qanday ta'sir qilishi haqida noyabr oyidagi videomda aytib o'tgandim. Va agar dekabr oyining boshida hayotingizda biror hodisalar ro'y bersa, unda bilingki, bunga oy tutilishi aybdor bo'ladi. 30-noyabrdan 14-dekabrgacha biz tutilishlar koridorida bo'lamiz va energiya juda beqaror va tartibsiz bo'ladi. 2-dekabr kuni ma'lumotlar, tanishuvlar, qisqa sayohatlar va aloqa planetasi Merkuriy sizning 6-chi uyingizga, ish, salomatlik, hayot tarzi, xizmat, majburiyatlar va mas'uliyatlar sektoriga kiradi. Ishingiz bo'yicha biror xabarlar keladi, ish bo'yicha tanishuv yoki suhbat bo'lishi mumkin. Ishdagi loyihangiz bo'yicha yangi g'oyalar keladi, balki muhim muzokaralar olib borasiz. Merkuriy xabarlar va ma'lumotlar keltiradi. Salomatlik bo'yicha bilmayman, balki tekshiruvdan o'tasiz, balki biror kimsa haqida g'amxo'rlik qilasiz yoki biror majburiyatingiz paydo bo'ladi. 6-chi sektor uy hayvonlarini ham bildiradi, balki ularga g'amxo'rlik qilasiz. Umuman dekabr oyida sizning diqqat e'tiboringiz ishingizga yoki salomatlik mavzusiga qaratiladi. Chunki 14-dekabr kuni yana ushbu uyda ish, salomatlik, hayot tarzi, xizmat, majburiyatlar, mas'uliyatlar sektorida to'liq quyosh tutilishi ham sodir bo'ladi. Bu juda ham kuchli tutilish bo'ladi. Tutilishlar doim bizni nimagadir undaydi, hayotimizga biror hodisalarni olib keladi va biz bir qarorga kelishimiz kerak bo'ladi. Chunki quyosh tutilishi bu yangi oy degani, yangiliklar, boshlang'ichlar bo'ladi. Balki ishingizda yutuqlarga erishasiz. Sizga biror imkoniyatlar beriladi. Ehtimol ishingizda mansabingiz oshadi, yangi ish taklifi bo'lishi mumkin. Balki siz o'z biznesingizni ochasiz. Ishda boshqa yo'nalishga o'tishingiz ham mumkin. Salomatlikka ehtiyot bo'ling. Quyosh tutilishi sizga muammolarni ko'rsatib beradi. Balki remont masalasi bo'ladi. Masalan, uyda nimadir buzilishi mumkin. Xullas, ko'pdan beri tuzatish kerak bo'lgan biror jihozga e'tiboringizni qaratasiz. Agar ishingiz bilan bog'liq bo'lsa, balki siz ish tartibini yoki ish joyingizni o'zgartirasiz masalan. Endi boshqalar uchun emas, o'zingiz uchun ishlashga qaror qilasiz. Xullas, endi kun tartibingizni o'zgartirasiz. Masalan, men ko'p ishlayapman va bu mening salomatligimga ta'sir qilyapti deb hayot tarzingizni o'zgartirasiz. Agar sizning assendentingiz 13 gradus qisqichpaka burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 5 iyulda bo'lsa, siz porlaysiz va atrofingizga nurlar sochasiz. 1-dekabrdan 16-dekabrgacha Venera sizning 5-chi uyingizda farzandlar, sevgi, muhabbat, san'at va ijod, shaxsiy biznes sektorida turadi. Venera doim sevgini, pullarni, go'zallikni olib keladi. Shaxsiy hayotingiz yo'liga tushishni boshlaydi. Ushbu mavzularda yoqimli xabarlar bo'ladi. 16-dekabr kuni esa Venera ham sizning 6-chi uyingizga ish, salomatlik, hayot tarzi, xizmat, majburiyatlar, mas'uliyatlar sektoriga kiradi. Venera sevgi, go'zallik, pullar planetasi va uning 6-chi uyga kirishi sizga daromadlarni, sevgini, chiroyli xabarlarni olib keladi. Balki ishda daromadlaringizni olasiz, ishdagi ishq mavzusi bo'lishi ham mumkin yoki shunchaki ishingiz va salomatligingiz borasida yoqimli xabar bo'ladi. Ya'ni Merkuriy, Quyosh, Oy va Venera hammasi sizning ushbu sektoringizda turadilar va yana Quyosh tutilishi ham sodir bo'ladi. Selena qo'riqlovchi farishta ham 6-chi sektorga o'tdi. Demak, bu oy diqqat e'tiboringiz ushbu sektorning mavzulariga qaratiladi.
Mars esa butun dekabr oyi bo'yicha sizning 10-chi uyingizda. Ish, karyera, status, hayotdagi maqsadlar sektorida turadi. Mars harakat, energiya, shijoat, sport va istaklar planetasi va u sizning karyera sektoringizda iyun oyidan beri turibdi. Ishda sizga harakat va energiya berib turibdi va biror yutuqlarga erishishingizga yordam beradi. To'g'ri, Mars sentyabr-oktyabr oylarida va 15 noyabrgacha to'xtagan edi va ishlar ham susaygan edi. Endi 15 noyabrdan keyin ishlar tezlik bilan yurishishni boshladi va ushbu holat 7 yanvargacha davom etadi. Keyingi muhim hodisalarimizdan biri 18 dekabr kunida Saturn planetamiz o'z burjini o'zgartiradi. Saturn 3 yildan beri sizning 7 uyingizda. Turmush, turmush o'rtoq, turmush qurish, ajrashish, hamkorlik sektoringizda turgandi. Saturnni bilasiz, sovuq planeta, u cheklovlar, to'siqlar va mas'uliyatni beradi. Qisqichbaqa burchlarim, agar sizni 3 yildan beri turmush o'rtog'ingiz bilan bog'liq yoki turmush qurish yoki ajrashish bo'yicha hamkorlar bilan bog'liq biror to'siqlar, cheklovlar va og'ir mehnat qiynab kelayotgan bo'lsa, unda sizga xushxabarim bor, endi bulardan qutulasiz. Balki oilada qiyinchiliklar bo'lgandir, qandaydir bir sovuqlik bo'lgandir yoki siz umuman to'g'ri keladigan bir insonni uchrata olmagandirsiz. Balki ajrashdingiz yoki hamkoringiz bilan ayrildingiz. Endi sizga shlagbaum ko'tariladi va agar siz turmushingizda, ishingizda namunali, mas'uliyatli, disiplinali bo'lgan bo'lsangiz, unda Saturn sizga saxiy hadiyasini ham berib ketadi. Oxirgi 3 yildagi mehnatingizning natijasini olasiz va sizning oilaviy ahvolingiz yaxshilanadi. Endi Saturn sizning turmush sektoringizni 29 yilga tark etadi. Endi turmush qurmoqchi bo'lganlarga imkoniyat tug'iladi. Demak, endi Saturn sizning 8-chi uyingizga kreditlar, qarzlar, turmush o'rtog'ingizning pullari, davlat tomonidan beriladigan pullar va sevgi munosabatlari sektoriga kiradi va 2023 yilgacha ushbu sektoringizda turadi. Bunda siz moliyaviy ahvolingiz bilan shug'ullanasiz. Saturn quruvchi planeta. Balki siz endi pul bo'yicha biror sistema qurishingiz kerak bo'ladi. Pul ishlab topish uchun biror poydevor qurasiz. Balki kreditlar bilan bog'liq yoki turmush o'rtog'ingizning pullari bo'yicha biror to'siqlar uchrashi mumkin. Xullas, Saturn sizga 8-chi uy mavzulari bilan bog'liq biror mas'uliyatni, disiplinani beradi. 20 dekabr kuni barakat, boylik, yordam, katta baxt, taqdirning hadiyalarini beruvchi planetamiz Yupiter ham Saturnning orqasidan 8-chi uyingizga kiradi va bizga sovg'alarni olib keladi. Bu kreditlar, qarzlar, turmush o'rtog'ingizning pullari, davlat tomonidan beriladigan pullar va sevgi munosabatlari bilan bog'liq bo'ladi va Yupiter mana shularni kengaytirib yuboradi va sizga yangi imkoniyatlarni beradi. Yupiter ushbu sektoringizda 1 yil turadi. 8-chi uy o'zgalardan keladigan pullarni bildiradi. Balki sizga kimdir puldan yordam beradi. Balki davlat tomonidan bankning yordami bo'ladi, sarmoyalar yoki meros keladi. Kreditlar berilishi mumkin, lekin hisob-kitobli, mas'uliyatli bo'ling. Chunki Yupiter sizga xohlagancha kredit beradi, ammo Saturn sizga mas'uliyatli bo'l va o'ylab ish tut deydi. 21 dekabr judayam kuchli kun bo'ladi. Saturn Yupiter bilan birlashadi. Bu har 20 yilda sodir bo'ladigan nodir hodisa. O'tgan safar ushbu gigant planetalar 2000 yilda birlashgan edilar, ammo buzoq burjida edilar. Hozir esa qovg'a burjida, havo elementida birlashadilar. Endi qovg'a epoxasiga kirmoqdamiz. Bu tarixiy hodisa. Men hali bu haqda to'liq bir video tayyorlayman, chunki bu judayam muhim hodisadir. Ular 21 dekabr kuni fundament o'rnatib ketishadi. Ha, 20 yillik poydevor qo'yib ketishadi. Kelgusi 20 yil uchun nimanidir boshlashingiz yoki hayotingizni o'zgartirishingiz mumkin. Chunki ular keyingi safar 2040 yillarda birlashadilar. Shunday ekan, ular sizning moliyaviy masalalaringizda 20 yillik fundamentni o'rnatib ketishadi. Hozir boshlaydigan ishingiz bu sizning kelajakdagi 20 yilligingizdir. Bu sizning finans sektoringiz. Rejalaringizni amalga oshiring. Agar siz hayotingizning ma'nosini qidirayotgan bo'lsangiz, o'zingiz sevgan ishni qiling deyman, chunki o'sha sizga yaxshi natijalarni olib keladi. Saturn uzoq umrni, barqarorlikni beradi.
Yupiter esa ko'payish, kengayishni, risk-rozni beradi. Hozir mana shunday xayrli bir ondamizki, siz o'z niyatlaringizni urug'ini tuproqqa ekishingiz mumkin va ular sizga 20 yil mobaynida o'z mevasini berib turadi. Bu faqat pullarni emas, yangi sevgi munosabatlarini yoki turmush o'rtog'ingiz bilan bo'ladigan umumiy byudjetni ham bildiradi. Balki yangi hamkoringiz bilan bo'lgan byudjetdir va bu uzoq umrli bo'ladi. Balki siz uzoq muddat foyda keltiruvchi biror sarmoya kiritasiz. 20 yil davom etadigan yaqin sevgi munosabatlar ham boshlanishi mumkin. Va ayni shu kuni 21 dekabrda Merkuriy ham sizning 7-chi uyingizga turmush, turmush o'rtoq, turmush qurish, ajrashish, hamkorlik sektoriga o'tadi. Bunda ushbu mavzular bo'yicha yangiliklar va ma'lumotlar bo'ladi. Hamkorlik bilan bog'liq biror dokumentlarni to'g'irlaysiz, hamkorlar bilan biror g'oyalar ustida ishlaysiz, kelishuvlar, shartnomalar yoki oldi-sotdi dokumentlarini imzolaysiz. 22 dekabrda Quyosh ham sizning ushbu 7-chi sektoringizga kiradi va Quyosh ushbu mavzular bo'yicha vaziyatni oydinlashtiradi. Bu ishga kirish shartnomasi bo'lishi mumkin, balki ishingizda shartnoma imzolaysiz. Quyosh bizga hurmat qilishimiz kerak bo'lgan insonni bildiradi va o'sha odam bilan uchrashuv bo'ladi. Pluton hali ham sizning 7-chi uyingizda. Turmush, turmush o'rtoq, turmush qurish, ajrashish, hamkorlik sektorida turibdi va hali 2024 yilgacha turadi. Lekin allaqachon ko'pchilik qisqichbaqalarimiz Plutonning ta'sirini his qilishdi, chunki u hozir oxirgi graduslariga keldi. Pluton kimningdir sizga bo'lgan bosimini bildiradi. Balki biror organizatsiyaning, bankning bosimi bo'ladi. Pluton bosimni, kuchni, nazoratni va transformatsiyani bizning o'zgarishimizni bildiradi. Agar sizning assistentingiz 23-24 gradus qisqichbaqa burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 16-17 iyulda bo'lsa, Plutonning ta'sirini siz ko'proq his qilasiz. Bunda sizda transformatsiya bo'ladi, psixologik, ya'ni ruhiy jihatdan bo'lishi ham mumkin. Va dekabr oyimiz va 2020 yilimiz 30 dekabr kuni sodir bo'ladigan to'lanoy bilan tugaydi. To'lanoy sizning 1-chi uyingizda. Boshlang'ichlar, tashqi ko'rinishingiz, imijingiz, o'z-o'zingizga ishonch va menligingiz sektorida yuzaga keladi. Bunda hammaning diqqati sizda bo'ladi. Sizning shaxsiyatingizga, ko'rinishingizga, imijingizga e'tibor qaratishadi. Siz insonlarga qanday namuna bo'la olasiz? O'zingiz haqingizda nimalarni g'ururlanib ko'rsata olasiz? Xullas, to'lanoy o'zining butun yorug'ligini sizga qaratadi va sizni o'rtaga ajratib chiqaradi. Xuddi siz sahnaga chiqasiz. Yorug'lik sizga qaratilgan va hammaning nazari sizda. Mana shunga o'xshash bir holat bo'ladi. Boshqalarning sizga bo'lgan munosabatlari ham ayon bo'ladi. Hammadan ham ko'proq ushbu to'lanoy kimga ta'sir qiladi? Agar sizning assistentingiz 8-chi gradus qisqichbaqa burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 30 iyunda bo'lsa, sizga ko'proq ta'sir qiladi. Lekin ehtiyot bo'ling, yangi yil oldi hech kim bilan janjallashmaslikka harakat qiling. Balki siz biror joyda nutq so'zlaysiz, ushbu kuni nimagadir his tuyg'uli bo'lasiz. Kim bilsin, ehtimol sizga turmush qurishni taklif qilishadi va siz bundan hayajonlanasiz. Yoki aksincha janjal bo'lishi va siz o'sha insonning sizga munosabatini yaqqol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Chunki to'lanoyda doim vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi, oxirgi nuqta qo'yiladi. Xullas, biror haqiqatlar yuzaga chiqadi. Ajoyib xabarlar bo'lishi ham mumkin. Ehtimol homiladorlik xabari bo'ladi yoki biror boshlang'ichlarni boshlaysiz va bu sizning hayotingizning yangi siklining boshlanishi bo'ladi. Lekin ushbu kunni oila davrasida qarindoshlaringiz bilan o'tkazing. Ushbu og'ir kelgan yildan eson-omon qutulganimizni nishonlab, chiroyli dasturxon tuzing. Demak, dekabrda sizning diqqatingiz 3-ta sektorga, 6-chi, 8-chi, 1-chi uylarga qaratiladi. Mana shunday qiziqarli dekabr bo'lishi kutilmoqda, sevimli qisqichbaqa burchlarim. Aytgancha 15-chi, 24-chi, 25-chi, 28-chi dekabr kunlari Lilitning hiylasiga uchmang. Ushbu kunlarda mahinatsiyalar, internet, informatsion texnologiyalar, samolyot bilan bog'liq pul yo'qotishlar bo'lishi mumkin. Chunki ushbu kunlarda Lilit va Uran birlashadi va sizga aql bovar qilmaydigan, yo'ldan uradigan fikrlarni xayolingizga keltirishlari mumkin. Lilit hiylakor ayolni, provokatsiyani bildiradi. Xullas, shubhali ishlarga kirishmang, sabr qiling, tekshiring, ehtiyot bo'ling.
17-24-26-27-28 dekabr kunlari kelajak bilan bog'liq 2021-yilda sodir bo'ladigan hodisalar ro'y berishni boshlaydi. Biror belgilar keladi. Ushbu kunlari hayotingizdagi muhim insonlarning tavsiyalariga quloq soling. Ehtimol, umuman boshqa ish, boshqa majburiyatlar, boshqa funksiyalar bo'ladi. Transformatsiya bo'ladi. Ishingizda vaziyat 2021-yil yanvar-fevral oyida o'zgaradi. Aprel oyidan boshlab esa umuman yangi hayot tarziga o'tasiz. Hozir biror kurslarga yozilishingiz va o'z malakalaringizni oshirishingiz mumkin. Bu chet el bilan bog'liq bo'lishi mumkin va bu kelasi yilda sizga kerak bo'ladi. Aziz qisqichbaqa burchlarim, dekabr oyini yaxshi o'tkazing. Hali dekabr oyida juda ham ko'p videolar tayyorlash niyat qildim. O'tkazib yubormay desangiz, shunchaki o'tib ketayotganlar, podpisatsiya degan qizil knopkani bosib keting deyman va albatta klass ham bosib qo'ying. Doimiy podpischilarim sizni yaxshi ko'raman va sizning fikr va sharhlaringizni kutaman. Ishlaringizga rivoj va oilangizga salomatlik va barakat tilayman. Ko'rishguncha.